Alo. Ben geldim. Düşüyorsunuz mı? Ha, geldiniz mi? Ha, şut deme. İki dakika düşüyorum ben. Ha, buldu. Hop. Şerzatsız mı? Ye. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Asya. Şu yerde yaşıyorsun mu? Ha, şu yerde. Yürüyün de arıyordu, restoran var, o şurada oturamız. Aha, hop. Dostum, gördüğün işin takılıp yeah. Bilmenem de. Kaleysen, yaşımsan, sağ olun, yaşımın, dinç misin? Ne mi geple, ne mi yengiliyle indi? Dinç. Biz anı ukehan kale. Ya oturup da kamerada. Ben yakara advokatı boş koturması buldu onu. Advokatdan koturumu, keçpeyt adas keledi ozu. Bu ayı balası azgini şoktu. Çünkü azgini uşap durmasayım o muydu bunu? Yanıge bitti, kellik hisarı koyup, azgini korkutup koysayın meyli var. Aylan ki gelen koşup, azgini korkutup koyuş gereği orta. Bu mesela cem şu, ozunu basar tutarını bilmeyip koyun. Ben yakara bala bakacağız bu gittik gibi yok. Koyun da. İltimas orta, iltimas. Bir sefer yordam kıyım bengi. Aka khanlı erke oğlu de, şuna azgini ozumuz korkut koyulu. Şuna ki yamanca oğlu barligini, otkici bar şahşimesligini bilgen yakşı de orta. İltimas yordam kıl, şu bala hem küyük etmesin. Mayli, bir gün işlep dur olamayın. Ertege çıkar varamayın. Bugün o şu bir simbol orta. Yaman şaşılı atıldım, vaktim tığız orta. Hayleşmedi, yeni hali konuşamızı. Bıptı. Kullar şuna ki gebler. Demek hiç kimin yok mu? Yok, hiç kimim yok. Komolupam katten tanıysan? Kamol epam bilen bitti mehmonxonada ishlaganmiz. Tushunarli. Senga bu yerda ish topish ancha qiyin bo'ladi. Uning ustiga chiroyli qiz ekansan. Turk ayollarning uyida ishlasang erdan rashk qiladi. Shuning uchun boshiga kafedami, restorandami farosh bo'lib ishlaysan baribir. Bo'laveradi, men ishdan qochmayman. Keyinchalik qaysi tur magazinda sotuvchi bo'lib ishlashim mumkin. Bitta tanishim kafesi bor. O'sha yerda xolasen ish bor, gaplashib ko'raman. Agar til bilganingda yaxshiroq ish topib bergan bo'lardim. O'rganarman, xudo xohlasa. Bu yerda tilni bilmaydiganlarni unaqa juda ham chiroyli kutib olishmaydi. Endi peshonamda borini ko'raman de. Tilni tezroq o'rgan. Harakat qilaman. Xo'p. All confidence. Assalomu alaykum, doda. Bu joy yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan, bolam? Kech bo'lganda nima haqilib yuribsan? Ha, bu joy? Sizlarni sog'inib ketdim. Kelmasam ham gaprasiz, kelsam ham gaprasiz-a? Qolasan. Qoloqaga endi. Ha, qolaman. Ha, yaxshi. Ovqat qilgandim, suzish kerak edi. Birga yeymiz. Kiyimlaringni almashtir, ovqat suzasin. Xo'p, bujon, sumkamni qo'yib qo'y. Hozir chiqaman. Xo'p. Bu aktyor kim edi, bu aktyor? Ha, men ham yaxshi tanimayman. Allo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Aziza telefonimi? Yo'q, bu Zulayxona telefoni. Yo'g'i. Xudo buvi, sizmi? Ha, men. Voy, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Buvi. Sizga qo'ng'iroq qilayotgandim. Alo? Zulayxo? Oyjon, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat, yaxshi. Aziz yoningdami? Yo'q. Qayerda bo'lmasam? Telefonlarni taksida qoldiribdilar. Men ularga telefon qilsam, taksi telefonni ko'tardi. Keyin
opke berdim menga. Ha, Azizni o'zi bilan gaplashmadingmi? Yo'q. Ha, bo'lmasa telefonini menga olib kelib, yoki mashina jo'nataymi? Yo'q, yo'q, hozir o'zim olib beraman. Uydamisiz o'jon? Ha, ha, uydaman. Bo'ldi, hozir boraman. Qayoqqa borasan? Bu jon, nima ko'tarasiz? Aziz, telefonu sende nima qilib yuribdi? Etva Mako taksida qolib ketibdi. Keyin taksist menga olib kelib berdi. Bo'lmasam tashab kelay. O'zi kelib olib ketsin erkak kishi. Bemahalda sen borasanmi tashagani? Bu jon, Aziz o'zi Toshkentda emas. Qayerda? Andijonga ish bilan ketganlar. Mayli buva. Keyin kelarman bir kun. Kelasanmi bugun? Buva, uyga keta qolaman. Doda yaxshi qoling, xo'p? Endi kelaverdingmi o'zi? Nima bo'lgan bu qizga? Hay yerga tegish oldidan shunaqa bo'lib qoladi-yu qizlar. Nima deysan endi? Bo'pti qizim, kutaman. Tushunmadim. Bola qayerda yurgan ekan? Nega telefoni Zulayxoda? Alo? Ma'ruf? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Kenay? Rahmat, yaxshi. Labbay, Kenay, eshitaman. Aziz bilan ko'rishyapsanmi? Ha, yo'q. Kechadan beri Azizni ko'rganim yo'q. Tinchlikmi? Urushib qoldinglarmi? Yo'q, urushganimiz yo'q. Osiyo tashab ketdi Azizni. O'zi eshitdingizmi? Yo'q. Qayoqqa tashab ketadi? Bilmadim. Xat yozib, bo'ldi, hammasi tugadi, sen bilan yashamayman. O'zingga boshqasini top. Xullas, Aziz uni rosa qidirdi, lekin topolmayapti hech qayerdan. 3-4 kun rosa ichkiligi berildi. Lekin yaxshi, buvisiga olib ketdi uni. Hozir Aziz buvisinikidami? Aytyapman-ku, keni, kechadan beri gaplashganim yo'q. Telefoni o'chib berdi. Bir ikki marta qildim, ko'tarmadi. Xullas shunaqa ekan. Yaxshi bo'lmasam. Bo'pti bolam. Xo'p, xo'p. Rahmat. Nimaga shuncha narsadan meni xabarim yo'q? Allo. Oyijon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzuk bo'lib qoldingizmi? Ha, sen so'raganingdan beri. Nimaga unaqa deysiz? Yoningizga boraman desa, o'zingiz qo'ymadingiz. Tuzukmisiz? Yaxshimisiz deb xabar olayotgandim. Yo'q. Balkim o'g'lingni qidirib qilayotgandirsan. Ha, yo'q. Aziz sizdikidaligini bilaman. Ha. Yani hamma narsani senga yetkazishi esimdan chiqibdi. O'g'lingni chaqirib beraymi? Ha, agar iloji bo'lsa. Aziz yo'q. Qayerda? Eringdan so'ra. Yaxshi, oy tushunarli. Bo'pti. Xayr, yaxshi o'tiring. Bu uyda men hech kim emasman. Na qaynanam aytadi, na erim aytadi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Zulayxo, yaxshimisizmi? Rahmat. Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Kira qol. Ke? Oyjon, mana telefonlari. Oyjon, men keta qolay. Taksimni kutirib qo'ydim. Ha, qo'y var taksini. Ke, bir pas o'tir. Zerikib ketdim. Xo'p. Qachon kelib berishdi bu telefonni senga? Boya kunduz kuni. Ularga telefon qilsam, begona odam ko'tardi.
taksida qolib ketdi dedi. Kemin yop ki berishdi. O'zi gaplashyapsanmi Aziz bilan? Ha. Buvijon uylarda turibdilar. Kecha ham buvijonni borib ko'rib kelganman. Yo'g'i? Buvijon menga sen kelganingni aytmadilar. Hayollarda yo'q bo'lsa kerak edi o'shanga. Osiyo bilan gaplashmayaptimi? Aziz bilmaysanmi? Osiyo, Azizni tashab ketdi-ku. Xabaringiz yo'qmi? Ko'p narsadan xabarim yo'q, men ya, qara. Mayli, hammasi yaxshi bo'ladi, oyijon. Ol, choy iç. Ol. Rahmat. Qayerda yurgan bo'lishi mumkin bu bola? O'rtog'iga telefon qilsam, 2 kundan beri ko'rishmadim, deyapti. Ishqilib, Osiyo bilan topishib olmagan bo'lsa bo'ldi. Bilmadim. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. O'tir. Tinchlikmi? Advokatingiz o'zi kela olmadimi? Aha, kelish uchun sizdan ruxsat olish kerak edi-da. Hayolimga kelmabdi. Sen bola. Nima ish qilib yuribsan? Ha? Bu quruq tuhmat. Men bunaqa ish qilmasligimni juda yaxshi bilasiz. Nechili sirog olishini ham bilaman. Qaysi qarorligini ham bilaman bu narsani. Agar men aralashmasam-chi? Nima bo'lishini ham bilaman. Aralashmay. Nima deyotganingni bilasanmi? Bilaman. Tuhmat degan gapinga 5-6 yilga ketib qolishing mumkin. Nima bilan isbotlaysan? Nima bilan isbotlaysan? Xo'p. Aralashdingizmi deylik. Keyinchi dada. Evaziga nima bo'ladi? Osiyodan kechamanmi? Zulayxoga uylanamanmi? Sen aqlli bo'lasan deyman-ku. Sen meni fikrlarimni o'qiysan. Dada. Men sizni hammadan yaxshi bilaman. Siz ham meni hammadan yaxshi bilasiz. Shartingizga ko'nmasligimni ham bilasiz. Aralashmang. Peshonamda borini ko'raman. Yaxshi. O'zing bilasan bo'lmasam. 4-5 kun so'roq qilishsin seni. Ozgina olib kirib, gapirtirishsin. 2-3 kun och qolgan. Ko'ramiz. Onangni qadriga yetasan. Buni ham siz qildirasizmi dada? Omon bo'l. Qo'lingizdan kelganini qildiring. Shartimga ko'nsang, qo'ng'iroq qilasan. Aytib qo'yaman, qo'ng'iroq qilishga ruxsat berishadi. Osiyodan baribir ham kechmayman.
Alo? Alo, buvijon, yaxshi mısınız? Ha, yaxshi mısın Zulayho? Maziz joyda mı? Xavotir oldim. Telefon qildim necha marta, ko'tarmayapsiz. Yo, yaxshiman Zulayho, xavotir olmang. O'zing yaxshimisan? Buvijon. Aziz yaxshimi? Xabar bormi? Ey, men senga necha marta aytdim, Aziz aka degin dedim, ha? Aziz aka, yaxshimilar? Yaxshi. Men senga aytdim-ku, xavotir olma, hammasi o'zining joyiga tushadi. Shu oyning oxiriga to'y. Endi bu yog'iga to'yni harakatini boshlash kerak. Bozorga tushish kerak. Qancha narsa qilishim kerak hali. Bujon, o'zim yordam beraman sizga. Ha, rahmat qizim. Oldingizga boraymi hozir? Yordam berardim. Ha, yo'q. Kechga balki o'zim telefon qilib, ko'cha-pochada ko'risharmiz. Xavotir olma. Hammasi iziga tushadi. Xo'p. Bo'pti, agar bu narsa kerak bo'lsa, yordam kerak bo'lsa chaqiring. Uchib boraman, buvijon, xo'pmi? Rahmat qizim, rahmat. Xo'p. Bo'pti. Mamda yo'lga qarab tur. O'zlaringni yaxshi tutasanlar deb umid qilaman. Cho'chima, o'tir, o'tir. Nimaga o'tiribsan bu yerda? Tuhmat bilan. U yoqdan kelganlarning hammasi shunaqa deydi. Dam olib kelganmisan? Qayerda dam olaman? Ha, hali bormaganmisan? Borsang o'rganishing qiyin bo'ladi, erkatoy. O'rganib ketasan, toychoq. Sen ham kimmidir erkatoyisan-da, ha? Senlarga ham tushunmayman. Jim yursalaring nima qiladi? Ha? Senga gapiryapman, ey. Bu yerning havosi yoqdimi? Ha? Havosi o'rganib ketasan hali. Senga gapiryapman u. Odam gapirganda yuziga qarab muomala qilish kerak. Erkatoy. Senga o'rgatishmaganmi uni? Yo o'rgatib qo'yaymi? Ha? O'rganib ketasan, siqilma bolakay. Men bilan azgina shu yerda o'tirsang, bu yerdan xush muomala bo'lib chiqasan o'zingga. Yaxshi bo'lib ketadi, siqilma. Haqiqiy erkak bo'lib chiqasan. Alo, o'g'lim. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat, oyi. O'zingiz yaxshimisiz? Tuzumisiz? O'g'lingdan xabar bormi? Keldimi? Oyi aziz, urvidida. U yoqda nima qiladi? 1-2 kun ta'zir niyasin dedim. Ko'ryapsiz-ku. Bo'lmasam boshqa chiqib ketyapti. Hey, ro'vidada nima qiladi u? Tinchlikmish qilib? Tinchlik, oyi. Bu ham bir tajriba bo'lyapti.
Hayotda nima bor, nima yo'qligini yaxshilab bilib olsin. Ha, yaxshi. Bo'pti. Azizdan xavotir olib o'tiruvdim. Oyi, xavotir olmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, yaxshi o'tir. Yaxshi o'tiring. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Hozir nima dedingiz? Aziz qayoda dedingiz? Ruvadada. Nimaga meni bolam ruvadada? Men bu bolani tarbiyalash uchun va o'sha yerga tiqish uchun nimalar qilganimni bilasanmi? Menga rahmat degan. Osiyosini qochirib yubordim, qutulding. Azizni tashlab ketdi. O'g'ling ketidan borgan ekan. Qaytarib olib keldim. Oyog'ini yerga tegizmasdan. Menga rahmat aytasan hali. Men yoniga borib chiqazib olaman desam, o'g'lini o'zi xohlamadi. Unga Osiyo kerak ekan. Bir kun qolsin, ta'zirini yesin, och qolsin, keyin oilani, ota-onani qadriga yetadi. Adasi. O'zingizni bolangizni o'zingiz ruvidagi tiqdingizmi? Iltimos. Shu joyga aralashmagan endi? Qanaqa otasiz? Bo'ldi endi. Mana senga 20 yil qo'yib berdim. Nima qilding bolani? Endi bu yoqqa aralashmagan. Aralashaman. Aralashaman. Men seni gapiryapman. Bu yoqqa aralashmagan. U meni ham o'g'lim. U meni farzandim. Qaysi ruvidada? Men hozir borib ruvidasini ham, boshqasini ham boshimga ko'taraman. Qayerda? Menga qara. Qo'lingdan kelganini qil. Ana. Ana u tumanda o'tiribdi. Lekin mensiz seni u yoqqa qo'yishmaydi. Ko'ramiz qo'yishmasligini. Borib, o'g'lingizni ko'ndirib kelaman. Tushunmadim. Agar boradigan bo'lsang, menga qara. Mana shu kafeda ishlaysan. Aha, xo'p. Xo'jayinim bilan gaplashib chiqaman. Xo'p. Mayli, xo'p, kutib turaman. Gaplashdim. İş bor ekan. Faqat farroshlik. Mayli bo'laveradi. To'g'ri keladimi? Kuniga 300 lira beraman deydi. Xo'p. Agar til bilganingda bu atrofda bundan ham yaxshi ishlar ko'p edi. Sen sekin-sekin tilni o'rganib ola qol. Keyin yaxshiroq ish topsak bo'ladi senga. Xo'p. Keyin mehmonxonaga qaytib bormaganing yaxshi. Orasi uzoq. Bu yerda ishlashga kelib ketishga qiynalasan. Men bugun uy topib berishga harakat qilaman. Yaxshi bo'lardi. Kechki payt yana kelaman, xo'p? Xo'p. Yur xo'jayin bilan tanishtirib qo'yaman. Xo'p. Ey erkaklar, tur. Qo'lni orqaga qil. Devorga. Qani yur. Yur, yur, qo'rqma. Yaxshimisan? Urushmayaptimi seni? Yo'q. Nimadir yedingmi? Bu yerda nima yeydi, oyi? Tomog'imdan hech narsa o'tayotgani ham yo'q. Yo'q, senga yoqyaptimi shu yer? Adayni nega shartlarga ko'nmading? Qanaqa qilib ko'naman, oyi? Osiyodan kech deyaptilar. Ha, kech shu Osiyodan. 3-4 yilga qamalib ketishini o'ylayapsanmi? Bu yerda adayni tanishi bordir.
hurmatini qilishyapti. Senga indashmayotgandir. U yoqqa borsang bilasanmi? Bunaqa o'tira olmaysan. Nima qildingiz? Ko'n shartlariga. Men bu ishni qilmaganman, oyi. Bu yerda o'tirmayman. Men bilaman sen qilmaganingni. Lekin adi aralash masala sen chiqib ketolmaysan bu yerdan. Buni dadam qildirganlar. Siz ham buni yaxshi bilasiz. Osiyoga nima qilganlarini bilasizmi? Qo'liga 10 ming berdilar. Shahardan ket. Bundan keyin bolam oldiga yaqinlashma debdilar. Osiyoni uyidan chiqib ketgani sababini bilasizmi? Akayni qamoqdan chiqarib beraman. Bolamdan kechasan deganlar. Hoyna-hoy Osiyoni akasini ham dadam qamatgandirlar. Menga qara. Yaxshilab o'yla. Kelajagingni o'yla. Ertaga nima bo'ladi? Sen xo'p kirib ketarsan 3-4 yilga. Osiyochi, hech qayerda o'qimagan. Shu ahvolda kim boqadi uni? Agar adin shartlariga ko'nsang, men Osiyoga yordam berishga va'da beraman. Och qolmaydi, pulsiz qolmaydi. Qayerda bo'lsa ham, men uni ta'minlab turaman. Qayerda Osiyo? Turkiyada qoldi oyi. Sen kerak bo'lsang qaytib kelmasmidi? Nima bo'lganini tushunmaysiz oyi. U o'tib ketdi. Men qolib ketdim. Dadamni deb. Uni holi hozir nima kechayotganini ham bilmayman. Nima qilyapti? Qayerda yuribdi? Keldimi? Kelmadimi? Men senga va'da beraman deyapman. Yaxshilab o'yla. Zulayxoga uylansang, hammasi tinchiydi. Ko'nikasan. Hajo ko'rikmasang ana. Keyin Osiyoni toparsan. Hozir Adina tinchligi uchun, bizni tinchligimiz uchun rozi bo'lishing kerak. Pulsiz qolmaydi, xavotir olma. Oyi, va'da berasiz ha? Va'da beraman. Qiynalmaydi ha boshqa? Qiynalmaydi. Men senga va'da beraman deyapman-ku. Bo'lmasa, dadamga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Nima bo'ldi? Tanishing ish topib berdimi? Ha, topib berdilar. A, yaxshi. Opa, hozir ishda edim. Xo'jayinim qarab turibdi. Keyinroq gaplashaylik. Xo'p, xo'p, bo'pti. Xo'p. O'zingni ehtiyot qil. Kim o? Voy, kim? Maslima. Yaxshimisan? Ha, o'zing yaxshimisan? Kim kir?
Yaxshi misan? O'tir. Men hozir choy qo'yaman. Yo'q, yo'q, shart emas. O'tir. Nima gap? Az bilan gaplashdingmi? Azizi telefoni yo'q-ku. Lekin ko'tarmayapti. Menimcha Toshkentda u. Yo'g'e. Iltimos, yana bir marta telefon qilib ko'r. Alo, Aziz? Bu bolamni tinch qo'ylaring. U uylanyapti. Osiyo homilador. Aziz biladimi? Azizning xabari bor. Aziz bekorga qaytib kelgani yo'q Turkiyadan. Osiyoni yo'qotish uchun ketdi. Buncha osilmasalaring bolamga. Tinch qo'ylaring uni. Nima, nima gap, nima bo'ldi? Nima, nima deyishdi? Menimcha foydasi yo'q. Aziz telefonini onasiga berib qo'yibdi. Nima? Osiyoni nimadir qilib qaytarish kerak. Mencha bugunoq bilet olib Osiyoni olib kelaman. Rostdanmi? Muslima, juda ham yaxshi fikr. Rahmat senga. O'zing borib olib kelmasang bo'lmaydi, men bora olmayman. Xo'p. Menimcha Azizdan umid qolmadi. Jonginim seni sog'indim, asalim sog'indim, go'zalim sog'indim. Kecha uxlamadim, bugun uxlamayman. Men aniq o'zbekmisan? Ah, assalomu alaykum. Ha. Yangi keldingmi? Bugun keldim ishga. Boshqa ish topilmadimi senga? Til bilmayman de, boshiga bo'laveradi. Ha, o'rganib ketasan. Men ham kelganimda til bilmasdim. Xudo xohlasa. Siz ham shu yerda ishlaysizmi? Yo, men choy ichgani kelaman bu yoqqa. Sizning ismingiz nima? Azra. Meniki Osiyo, tanishganimdan xursandman. Men ham xursandman. Qayerda yashaysan, yaqin atrofda? Hozircha otelda, hali uy topmadim. Sen bechora boshqa ish topsang bo'lardi. Hozircha topilgan ish shu bo'ldi. Keyin boshqa ishga o'tarman. Hali o'rganib ketasan. Men ham boshda bu yerda qiynalganman. Ha. Xolasin, uy bor. Qayerda? Faqat qizlar yashaymiz. Oyiga 50 dollardan to'laysan. Voy, rostdanmi? Rostdan. Men unda hozir Sherzod akamdan telefon qilib so'raychi. Kim u Sherzod aka? Tanishim. So'ra. Alo. Alo, Sherzod aka, yaxshimisiz? Ha, rahmat Osiyo, qalaysan? Yaxshi. Men uy topdim. Qayerdan topding uy? Mana shu yerga yana bitta opa keldilar, Toshkentlik ekanlar. Xo'p. Qizlar yashirgan u xonadonda. Xo'p. Oyiga 50 dollardan ekan. Menga qara. Duch kelgan odam bilan tanishib, u bilan elakishib ketmagin. Men senga o'zim uy topib beraman. Bu O'zbekiston emas, Turkiya. Kechki payt boraman, bo'pti. Nima dedilar? O'zim topib beraman deyotdilar. O'zi topib bera olmaydi, qiyin bu yerda. Yigitingmi? Yo'q, yigitim emas, tanishim. Undan ko'ra men bilan borgin. Uyni ko'r, rasmga ol. Tanishingga tasha. Shunaqa qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Faqat opa, men turk tilini bilmayman-da, xo'jayinim ruxsat berarmikinlar? Xo'jayinini men taniyman. O'zim ruxsat so'rab beraman. Yaxshi bo'lardi. Faqatchi ishimni tugatib olib borib kelamiz.
Men ungacha choy ichib olaman. Xo'p. Bana bakar mısın? Aziz, haliyem oturupsan mı? Bor yuvun, kiyimini almıştır. Neç günden beri bitti kiyimde yürgen bulsayın. Oye, bu umnikiye barıp gele. Şu ahvalda mı? Ne vakitte ahvalım ki oye? Azı bu umnikiye barmasan bu miydi? Benimce telefonum bu umnikide kap gitken. Bana telefonayım. Vay, kayerden aldıyız oye? Taksi stop gibi yerde. Kaldırıp getip sen o. Qanaqasi ki taksi sop ki beradi. Bilmasa, taksida qoldirib ketibsan. Zulayxo qo'ng'iroq qildi senga. Keyin olib berdi. Telefonim bu umnikida qolgandi-ku? Men bilmayman endi. Zulayxo taksistdan oldim dedi. Shodiya. Labe dadasi. Menga qara. Bo'pti. Kiyimlaringni almashtir.